Assalomu alaykum gruppadagilar. Qalaysizlar, yaxshimisizlar? Men nana balzam olib ichgandim. Hozir 20 kun bo'ldi, ancha foydasini ko'rdim. Menda ko'p kasalliklar bezovta qilardi. Boshim og'rirdi. Tez-tez davlinam ko'tarilib turardi. Yuragim tez urardi, charchoq kuchli edi. Azgina harakat qilib, uy yumushlarini qilsam tez charchab qolardim. Gepatit bo'lganman. O'ng tomonimda og'riqlar bor edi. Asablarim juda joyida emas edi. Asabiy bo'lib qolgandim. Asabiylashsam oyoq-qo'llarimda qaltiroq bo'lardi. Allohga shukr, hozir ancha yaxshiman. Kamolaxonga rahmat, menga tavsiya qilganlari uchun. Hozir olgan balzamimni yarimini ichib bo'ldim. Nasib bo'lsa Xudo xohlasa yana olib ichish niyatim bor. Sizlarga ham tavsiya qilaman. Men juda tushkunlikka tushib qolgandim. Ancha vaqt vrachlarga ko'rinib davolandim. Hech foyda ko'rmadim. Bir kuni jiyanim opa, men Telegramda bir dorini ko'rdim. Shunaqa olib ichsangiz qanday bo'larkan deb qoldi. Men avvaliga ishonmadim. Shuncha dori ukol oldim, foydasi bo'lmadi. Endi shu bu foyda qilarmikan deb o'yladim. Keyin Allohga tavakkal qilib, Telegramdagi Kamolaxonni nomerini topib, u kishi bilan bog'landim. Kamolaxon menga yaxshi muomalada bo'ldi. Tushuntirdi, hozir juda yaxshiman. Hammaga tavsiya qilaman, lekin ko'proq suv ichish kerak ekan. Ko'proq suv ichinglar, olib ichinglar. Sizlarga ham tavsiya qilaman. Hammalaringga katta rahmat. Alloh barchamizga shifo bersin. Shundan balzamlarni sabab chiqib, Allohning o'zi hammaga shifo bersin. Hammalaringga Allohdan shifo so'rayman. Sog' bo'linglar.